raqamlashtirish insonlar hayotini yengillashtirish bilan birga vaqt va mablag' xarajatini ham kamaytiradi. Bugun ekologiya, ta'lim, tibbiyot, umuman barcha sohalarni zamonaviy axborot texnologiyalarisiz tasavvur etish qiyin. Bunda asosiy masala kadrlar zaxirasi. Shu maqsadda sohada malakali mutaxassislarni ko'paytirish maqsadida bir qator loyihalarga qo'l urilmoqda. Ko'rsatuvimiz davomida esa ana shunday loyihalar va ularning samaradorliklarini tahlil qilamiz. Asr internet asri. Bugungi taraqqiyot bevosita axborot texnologiyalari bilan bog'liq. Boshqacha aytganda, har bir tarmoqning rivojini IT sohasini puxta o'zlashtirgan kadrlar belgilayotgani ham rost. Bugun mamlakatimizda ham sohada mutaxassislarni tayyorlash, ularga boshlang'ich ko'nikmalarni berish, startap loyihalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ko'plab loyihalar ishlab chiqilmoqda. IT ta'limni rivojlantirishga qaratilgan Education dasturi ana shular jumlasidan. Bu loyihaning boshqalardan afzalligi shuki, u barcha uchun bepul. Education dasturi IT-ga qiziquvchi yoshlarning global IT hamjamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi, karyera qilishi hamda shu sohada daromad topishiga qaratilgan loyiha. Bunda ishtirokchilar dasturlash, dizayn va tahlil yo'nalishlarida IT bilimga ega bo'lishadi. Qolaversa, o'z loyihalarini amalga oshirish hamda xalqaro kompaniyalar tajribalarini o'rganish imkoniyatini ham qo'lga kiritishadi. Loyiha 2023 yil davomida 9 bosqichda o'tkaziladi. Ishtirokchilar soni esa 100 tagacha bo'lishi belgilangan. Xo'sh, dasturdan ko'zlangan asosiy maqsad nima? Bugungi kunda ta'lim loyihalari bo'limida katta o'zgarishlar bo'lmoqda. IT parkda Education dasturiga start berildi. Bu o'quv dasturi har haftada 2 marotaba onlayn va offlayn tarzda o'tkaziladi. IT sohasiga qiziqadigan yoshlarga IT sohasidagi malakasi bor iqtidorli mentorlar va xalqaro yutuqlarga erishgan kompaniyalardagi xodimlari kelib, mahorat darslarini o'tib ketishadi va yoshlarga IT sohasi bo'yicha barcha ma'lumotlarni berishadi va kelajakda o'zlarini bizneslarini, o'zlarini startaplarini yuritishlari uchun tajribalarini ulashishadi. Bu loyihaning boshqa loyihalardan farqi ustoz-shogird ta'limi yo'nalishda bo'lib o'tadi. Loyiha davomida IT sohasiga qiziqqan barcha yoshlarni qamrab olish rejalashtirilgan. Loyihada ishtirok etuvchilar quyidagicha guruhlanadi. 14 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan maktab o'quvchilari, 17 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan universitet talabalari, 21 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan universitet bitiruvchilari, 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan ish izlayotgan yoshlar. Mashg'ulotlar davomida ishtirokchilar mentorlardan bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Endi IT sohasida chuqur bilimga ega bo'lmoqchi bo'lgan yoshlar xalqaro IT ta'lim platformalariga murojaat qilishi mumkin. Coursera shunday platformalardan. Coursera platformasida xalqaro universitetlar, xalqaro kompaniyalarning o'z o'quv dasturlari joylashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda aytib o'tganimdek, pullik 10 mingta litsenziyalarni sotib olsak, u yerda biz tariflar bo'yicha ajratib qo'yganmiz, ya'ni bronza, silver, gold va platinum tariflari mavjud. Ya'ni bronzada 1 oy davomida 300 ming so'mga o'qishlari mumkin, barcha yo'nalishlar bo'yicha, 10 mingta yo'nalishlar bo'yicha, misol uchun bir haftada bir yo'nalishni bitirgan bo'lsa, yana bir haftada boshqa yo'nalishlarni ham o'qishi mumkin. Agar shu 1 oy ichida nechta kursga ulgursa, shuncha kursni o'qib sertifikatlarga ega bo'ladi. Silver 3 oy 750 ming so'm, gold bu 1 million 300 ming so'm, modda 6 oy va 2 million so'mlik tariflar mavjud. Bu yerda bir yil davomida o'qishlar mumkin bo'ladi. Ya'ni bir yil ichida kurslar yo'nalishlari bo'yicha barcha yo'nalishlarda ham o'qib chiqishlari mumkin bo'ladi. IT-ga qiziquvchi, ammo moddiy tomonlama imkoniyati bo'lmagan yoshlar ham IT bilim olishlari mumkin. Bunda BilgiUz loyihasi yordam beradi. BilgiUz IT-ga qiziquvchilar, IT kompaniyalar va moliyalashtiruvchi tashkilotni o'zida birlashtirgan yagona elektron platforma. Boshqacha aytganda, IT ta'lim bozori. Endi IT-ga qiziquvchi yoshlar ushbu platformaga murojaat qilgan holda o'zlariga ma'qul o'quv markazlari va ma'qul kurslarni tanlaydi va ularning to'lovlarini muddatli to'lash sharti bilan shartnoma asosida amalga oshiradilar. 2023 yil IT Park direksiyasi uchun juda sermahsul yil bo'ldi. Yo'l xaritasida belgilangan rejalarga muvofiq yanvar oyida sifatli va hamyonbop IT ta'limni rivojlantirish uchun Raqamli texnologiyalar vazirligi, IT Park va Aloqabank ma'muriyati bilan hamkorlikda IT bilimlar rivojlantirish markazi va BilgiUz platformalarini ishga tushirildi. Ushbu platforma orqali moliyaviy yordamga muhtoj bo'lgan IT sohasida bilim olishni xohlovchi yoshlar, ta'lim muassasalari va moliyaviy tashkilotlar IT bilimlar rivojlantirish markaziga murojaat qilgan holda Markaziy bankning asosiy stavkasidan yuqori bo'lmagan foizlarda imtiyozli davr bilan maqsadli qarzlar olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mablag'lar ariza beruvchining moliyaviy barqarorlik ko'rsatkichlari,
garov ta'minoti miqdori va talablaridan kelib chiqqan holda ajratiladi. IT bilim loyihasi doirasida 3,5 mingdan ortiq IT mutaxassislarini o'qitish, 1,5 mingdan ortiq o'quv muassasalariga o'qitish va ish bilan ta'minlash uchun maqsadli qarz ajratish rejalashtirilgan. Shu o'rinda savol tug'ilishi tabiiy. Rezident o'zi nima? Kimlar IT park rezidenti hisoblanadi? Ularning imkoniyatlari qanday? IT park rezidentlari bu IT korxonalar hamda IT o'quv markazlari bo'lib, ular bir qator afzalliklarga ega. Ya'ni 2028 yil 1 yanvargacha ular barcha turdagi soliqlar hamda davlat maqsadli jamg'armalariga ajratmalar to'lashdan, IT xizmatlar importi uchun QQS to'lashdan ozod qilinadi va bojxona imtiyozlariga ega bo'ladi. Qolaversa, chet elliklarga dividendlar hamda ish haqqini xorijiy valyutada to'lash imkoniyati, chet ellik mutaxassislarga O'zbekistonda ish faoliyatini olib borish uchun tasdiqnomalar talab qilinmaydi. 2022 yil yakuniga ko'ra IT park rezidentlarining IT xizmatlarini hajmi 5 trillion so'mdan ortdi. Eksport hajmi esa 130 million dollar bo'lib, joriy yil ushbu eksport ko'rsatkichini 200 million dollarga olib chiqmoqchimiz. Albatta, bu kichik raqamlar emas. Bunga erishish uchun xalqaro tajribalardan foydalanish, xorijiy rezidentlar bilan hamkorlik va aloqani yo'lga qo'yish lozim. 2022 yil mobaynida O'zbekiston Respublikasi raqamli texnologiyalar vazirligi IT park va uning rezidentlari o'rtasida IT sohasini rivojlantirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Bir qancha tadbirlarda ishtirok etildi. Aynan xalqaro tadbirlarni inobatga oladigan bo'lsak, mart oyida Indiyadagi nufuzli ko'rgazma, ya'ni IndiSoft ko'rgazmasida IT park va uning rezidentlari bilan birgalikda ishtirok etildi va tadbir doirasida IT park rezidentlari va Hindiston kompaniyalari o'rtasida 7 memorandum imzolandi. Bundan tashqari, Qozog'istonda bo'lib o'tgan Digital Bridge ko'rgazmasida ishtirok etildi va bu loyiha doirasida Turkiy davlatlar hamkorligi bo'yicha memorandum imzolandi. 2023 yilda turli xalqaro donor tashkilotlar, nufuzli banklar orqali grantlarni qo'lga kiritish rejalashtirilmoqda va hozirda ular bilan muzokara olib borilmoqda. Albatta, mana shunday yangi loyihalar kadrlar zaxirasini ko'paytirishda muhim qadam bo'lib xizmat qiladi. Bundan tashqari, IT qiziquvchilarining safini kengaytirishda mamlakatimiz mintaqadagi IT xabga aylanishida katta ahamiyatga ega.